Assalomu alaykum aziz obunachilar va aziz yurtdoshlar va bizni musofirchilikdan turib kuzatayotgan aziz yurtdoshlarimiz. Bugun sizlar bilan jinsiy aloqa vaqtini uzaytirish, ya'ni erta bo'shanishni davolash haqida aytib beraman. Azizlar, kanunda bo'lmasa, boshladik. Azizlar, videoni boshlashdan oldin sizlarga kichkina bir savol berib o'tmoqchiman. Bu ko'rayotganingiz qaysi organ? Kommentariyada o'z javobingizni yozib qoldiring. Kim birinchilardan bo'lib topadigan bo'lsa, bizning keyingi videolarimizda o'sha kommentariy egasini joylab boramiz. Kanalda bo'lmasa azizlar, shoshiling. Azizlar, mavzuni boshlaymiz unda. Birinchi navbatda erta bo'shanishning sababi nima? Shuni bilib olishimiz kerak bo'ladi. Sababini bilgandan keyin davolashimiz oson bo'ladi. Sababi juda ham ko'p. Hozir sizlarga eng asosiylarini aytib o'taman. Eng asosiylaridan biri bu sentrani, ya'ni bizni bosh miyamizda. Ya'ni ikkinchisi jinsiy organning o'ta sezuvchanligi. Ha, azizlar, jinsiy organning o'ta sezuvchanligi ham sizni erta bo'shanishga olib keladi. Endi uy sharoitida buni qanday qilib bilishimiz mumkin? Deyishingiz mumkin. Bizlarda sentralmi yoki bosh miyadami yoki jinsiy organdami muammo deb aytishingiz mumkin. Buni oddiy usul bor. Buning uchun lidokain sprey bor. Lidokain spreyni siz jinsiy organning boshchasiga sepasiz. Ha, jinsiy organning boshchasiga. Qachon sepiladi? Aloqadan, ya'ni jinsiy aloqadan yarim soat, 20 daqiqa oldin sepiladi. Jinsiy organ boshiga sepiladi. Va 20 daqiqa kutiladi. Keyin jinsiy aloqani boshlashdan oldin bu albatta yuvib tashlanadi. Sababi siz o'zingizning turmush o'rtog'ingizni ham sezuvchanligini pasaytirib tashlashingiz mumkin, vaqtinchalik albatta. Shuning uchun yuvib tashlash kerak, albatta zarur. Endi siz jinsiy aloqani qilasiz. Jinsiy aloqa shu paytda siz lidokain spreyni ishlatgan paytingiz jinsiy aloqa davomiyligi cho'ziladigan bo'lsa, siz erta bo'shanmasangiz, jinsiy aloqa vaqti uzaysa, sizda muammo jinsiy aloqa boshlashining o'ta sezuvchanligi hisoblanadi. Agar lidokain spreyni ishlatgandan keyin ham jinsiy aloqa davomiyligi kam bo'lsa, erta bo'shanish bo'ladigan bo'lsa, sizda muammo sentral, ya'ni bosh miyada. Agarda aytib o'tganimdek, muammo jinsiy aloqa boshchasida bo'ladigan bo'lsa, siz lidokain spreyni ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Lidokain sprey ham jinsiy aloqa davomiyligini oshirib beradi. Ya'ni sizda jinsiy aloqa boshining o'ta sezuvchanligi bo'lsa, oshirib beradi. Ikkinchisi bu dorilar yordamida. Dorilar yordamida jinsiy aloqa davomiyligini oshirish, erta bo'shanishni oldini olish haqida biz videorolik chiqarganmiz. Mana shu yerda hozir informatsiya bo'lib chiqadi. Shu yerdan o'tib ko'rishingiz mumkin yoki shu videoni opisaniyaga ssilkasini tashlab qo'yamiz. Endi keyingisi, birinchisi lidokain, ikkinchisi dorilar yordamida, uchinchisi xirurgik. Bunda qanday bo'ladi? Deinnervatsiya, ya'ni jinsiy organ boshining deinnervatsiya, ya'ni nervlarning bir nechtasi olib tashlanadi. Bunda jinsiy organ sezuvchanligi kamayadi. Lekin buning asoratlari og'ir. Ya'ni siz deinnervatsiya qildirganingizdan keyin asoratini esdan chiqarmang. Ereksiya kamayib ketadi. Keyingisi, siz eyakulyatsiya, ya'ni sperma suyuqligini chiqarib bilmay qolishingiz mumkin. Bu asoratlari. Shuning uchun ham bu deinnervatsiya metodi kamdan kam qo'llaniladi. Keyingisi bu gialuron kislotasi. Ha, azizlar, bu gialuron kislotasini jinsiy organ boshchasiga yuboriladi. Va bu jinsiy organ boshchasining o'ta sezuvchanligini kamaytiradi. Albatta, bu kislota vaqtinchalik hisoblanadi, ya'ni so'rilib ketishi mumkin. 1 yilgacha asta-sekinlik bilan so'rilib ketadi. 1 yildan keyin
Yine şu muolajanı kaytalaş gerek bo'ladi. Albatta 1-2 muolajadan keyin siz cins aloqa boshining o'tish uchanligini kamaytirgan bo'lasiz. Shu bilan cins aloqa vaqtini uzaytirasiz. Azizlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting, kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin va kommentariyaga o'zingizning fikrlaringiz, savollaringiz bo'lsa, albatta yozib qoldiring. Qaytgancha o'zingizni jinsiy muammolaringiz, savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, bizda Telegram bot bor, ya'ni bu yerga siz anonim ravishda o'zingizning savolingizni yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Albatta, hammasi anonim ravishda bo'ladi, sizning kimligingiz sir saqlanadi va u yerga ismingiz ham yozishingiz shart emas. Bemalol savolingizni yozishingiz mumkin azizlar. Sizlar bilan doktor Sabirov bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling. Savolingizga e'tiborli bo'ling.